Diqqat, shoshilinch xushxabar. 8-mart munosabati bilan xotin-qizlarga 17 dollardan pul beriladi. Tezkor xabarlardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lish uchun videosiga like bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonni Xudoim doim qo'llasin. Diqqat qiling. Turkmanistonda 8-mart munosabati bilan xotin-qizlarga 17 dollardan pul berilmoqda. Turkmanistonda 8-mart xalqaro xotin-qizlar bayrami munosabati bilan qiz va ayollarga prezident nomidan pul sovg'alari topshirilmoqda. Bu haqida Turkmaniston Oltin asr nashri xabar berdi.